Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun 2023-yil 23-iyul sanasi bilan Qarshi shahridagi Karvon mol bozorini narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ravishda ko'rib borish imkoniyati sizda bo'ladi do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Nech puldan bular? 4 deyapman kam bor. Ha, 4 milliondan kami bor deydi. Xunojinchalar. Mana. Bu 3.5 dan deyapman. Ha. 4 million sizdan aytilyapti degan kami bor ekan mana. Xunojinchalar. Ha, shunday xunojinchalar. Nechta bo'lsa to'lab beramiz. Nechta bo'lsa to'lab beraverasiz. Ha. Dastavkaz ichida yo'l kira nimalari bor? Shopi 90lik. 244. 64 61. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli do'stlar. Kimga xunojinchalar kerak bo'lsa, bular necha oylik endi? Shu yil boshidagi xunojinchalar. Ha, yil boshidagi xunojinchalar. 4 oylik, 5 oylik xunojinchalar. Aloqaga chiqaverasizlar akamizga. 3.800, 3.200. Ha. 2.800, 3.200. Shunday bo'lyapti ekan bahosi. Ha, kichkinasini ham qo'ying, kichkinasini ham bor edi. Mana. Bir dona 2.700 qilyapti. Mana shu nima? Mana shuni 2.700 so'rab turibdi ekan bozor. Xunojincha. Zo'r. Narxlar bilan tanishib olaverasan, xunojinchalar. Nech pulda aytyapsiz bahosini endi? 4.5 beringlar. 4.5, mana osini. Buni 3.5. Bunisini 3.5. Bunisini 8 oyliklar bormi? Bor, bor, o'shanga qilish bo'lgan. 8 oyliklar bor. Bunisi 6 oylik. Bozor endi nechga so'rayapti u kattasini? Kattasini 4 million. Bunisini 3 million. Ha, bunisini 4 million, bunisini 3 million. Bozor nechga so'rayapti buni? 3.800. 3.800? Zo'r, gapiro. Buni nechga so'rayapti buni? Buni ham. Gap yo'q, mana xunojinchalar 8 oyliklar bo'lib qo'yana. 8 oyliklar bo'lib qo'yan xunojinchalar. 3.800, bunisini ham 3.800 so'rab turibdi ekan. Arzon bo'lib qopda kela kelaverasizlar. Kimga xunojin kerak bo'lsa. Mana laglagi mulat qo'ysanglar biz qo'ldan kelgancha ko'rsatib boraveramiz narxlar. Bu nechi pul ekan bu? 5. 5. Gap yo'q, zo'r. 5 million aytyapti ekan ukam. Bozor nechmi so'ra? 4 so'ra. Ha, shu ukam buzovchasi ekan mana xunojincha. 5 ni bering bitta. Gap yo'q, bozoringiz bersin ukajon. Sog' bo'lasiz. Mana qatar, mana buqalar, hammasi boqma buqalar. Hammasi boqma. Bir joyga 5 milliondan. Gap yo'q, zo'r. Ana. Hammasi boqma buqalar, ana qars. 5 milliondan bir joyga deb o'tir. Bozor nech bildan so'rayapti? Bozor. Bozor so'rab turibdi ekan 5 milliondan. 5.5 dan bo'lsa berasiz. Gap yo'q, mana 5.5. Mana shu qaralar nech pul so'rayapti? Addelni 7 million so'radi. Ha, addelni 7 million so'radi. Yoshidan o'tmagan, ha? Yo'q, uzoq. Hali yoshidan o'tmagan. Ke, ke. 7 million bozor so'rab turibdi deydi. Boqma bu qacha mana. Mana shu bo'ladi. Zo'r. 21taydi, 6tasini sotdik. Hozir 15tasi. 7 million mana. 6.5 dan aytilyapti ekan, hurmatli do'stlar. Mana. Mana shu dehqon akamizni buqalari. Mana 5 million 800 dan bo'lsa deydi, akam sotaman deyapti. Boqma bu qachalar. Izi ko'pmi bu bular? Ha? Top beraverasiz qancha bo'lsa. Qancha bo'lsa topib beraveraman deyapti. 99. 99lik 137. 137 2780. 2780 akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu akamizni o'zlari mana. Akamizga aloqaga chiqsanglar topib beraman boqma bu qachalardan. Zo'r zo'rlarini topib beraman deyapti. Bittalik? 7 oylik bu qacha mana. Zo'r gazlari zo'r ekanda mana. Nech pul ekan? Nech pul aytyapsiz bahosini? 6.300 mi? Ha, bozorchi? 56.57 so'radi. Bozor 56.57 so'rab turibdi ekan. 6.300 baho aytilyapti ekan. Gazi zo'r ekan mana. 56 bozor so'rab turibdi ekan. Buqacha. O'sadigan buqa. Bo'ladigan. Chiroyli buqa bo'ladi, katta bo'lsa. Boqma buqachalar. Hamma. Va 2ta 13.500 so'rayapti. 2 oni bir joyga, zo'r. 2 oni bir joyga 13.500 so'rabdi. Mana nech pul bo'lsa sotaman deyapsiz sen? 14. 2 o bir joyga 10 tur bo'lsa sotaman deyapti akam. 2 o ham boqma buqachalar. Buqachalar. Ular bahosi nech puldan aytyapsiz akajon?
10 milyonla aytilyapti, aytilishi. Bozor nech puldan so'rayapti? 9.5. Bozor 9.5 dan so'rayapti deydi. Mana simental bu qochalar. Bu paradan nech pul aytyapsiz? Paradani 7.5 deyapmiz. 7.5 aytyapsiz. Bozor nech pul so'raydi endi buni? Bozor 6.600.5. 6.600.5 so'rab turibdi ekan. Bu qocha? Bozorning moli. Zo'r. Mana boqma bu qocha. 91lik 227 11.96 akamizga aloqa qilib ko'ringlar. Mana shunday bu qochalar kerak bo'lsa, top beraman deyapti. Sizni ko'p deyapti. Shunday. Ana orqadan ko'rinishlari. Aloqa qilib ko'rasiz akamizga. Boqma bu qadan 1 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta boqma bu qadan. Mana shulardan o'zini olaydi. Zo'r. Bular bahosini nech pildan aytyapsiz bu? Ha, shu ko'p bilan. Nech pildan aytyapsizlar bu? Ha? 8 milliondan. Bozor nech pildan so'rayapti? Har xil. Nech pul? 7.5 danmi? 7 dan. 7 million so'mdan so'rab turibdi deydi bozor. Boqma bu qalamini. Hammasi boqishga tayyor. Alçış büzmegen bu. Alçış büzmegen. Bakma bu ka. Bozor ne içme soru yaptı şimdi bunu? 6.5. Bozor 6.5 sorap tuttu deydi bana. Zor. Bozoruz versin ki. Polatlar yetibor biriyle. Ana. Gaziyem zor. Ol diyem buragen, orkasiyem buragen. Bu kan. Çiş büzmegen hali bu. Çiş büzgen ha ki, 2 yaş. Ha, çiş büzgen. Ha, kuraya düşünü büzgen eken. Kuraya büzgen eken. Kurma dediyse 2 yaş eken. Bunu bahası ne içbile eti yapsın? Bunu 12 milyon kule yaptık. Ha, bozor 12 milyon sor yaptık. 12 milyon sor yaptık. Bozor 12 milyon sor yaptık. İşte yaşı manışın neyleri bu oğladı yoldum. Yok he? Ha. Ya yok. 15'te kut düşünde yakşıları bor deydi. Oladı yan odamlar. Ayetin numarları. 97'li 3'te 0 398. 97'lik 3'te 0 37. 398. Akamizga aloqaga chiqib o'rasizlar. Hurmatli do'stlar. Kimga mana shunday buqala kerak bo'lsa, ana akamizga aloqaga chiqsanglar, top berur, bot beraveradi akamiz. Qaysi kanal? Shodiy Botir kanal. Bozoringiz bersin bu. Ne bahosini nech pul aytyapsiz? 10 million aytyapmiz aka. 10 million aytilyapti ekan. Bozor nech pul so'rayapti bu? 8 million so'rab turibdi ekan. 8.5 million shu atrofda so'rab turibdi ekan. Gap yo'q, qisir sigirlar narxlarini ko'rsatyapmiz. Ne? Ha, shu ukam boqqan ekan. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Bo'yicha jigar, o'pka, yurak, teri, hamma narsasi to'yga to'yana. Aha. 58 ming so'mdan. Aha. Shipillatamiz ekan. So'yib beraverasiz. Gap, nomerlaringizni ayting. 99lik. 99lik. 105. 105. 38-78. 38-78. Uni uchun bo'lsa 60 ming so'm. Sigir bir tiqdan ikki tiqdan mana yoshroq bo'lsa 58 ming so'm. Gap yo'q. Jigar, kalapocha, o'pka, yurak, bonus so'yib so'yib beraverasiz. O'zim qassobman aka. O'zingiz qassob. Akamizga aloqaga chiqib o'rasizlar akalar. Aytilgan nomer 105 38 78. 99lik 105 38 78. Mana shu akamizga aloqaga chiqinglar. Kim ana akamizga aloqaga chiqsa, mana shu mollarni so'yib, go'shtlarni so'yib, kalla poycha dumg'uza bonus ekan akalar. 58. Akamizga aloqaga chiqinglar. 83. Urg'achim bo'lasiz. Bo'lasiz urg'achi. Ha, xonida erkak ekan. 83 so'rab turibdi mana bu savdosi o'tdi. Ona bolasi ekan. 3-chi bolasi ekan mana. Buqachami? Yo, urg'achi. Urg'ochi ekan, uch tug'gan sigir. Buni bozor nechi pul so'rayapti bu? Bozor 9.5. 9.5. Bozor 9.5 so'rab turibdi ekan. Hurmatli do'stlar. Mana narxlar bilan tanisha olaverasizlar. Bu nechinchi qo'ringa tuqqan ekan bolasini? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Mana 4-chi bolasi ekan mana. Mana buqachami bu? Yo, urg'atchami? Tanacha. Tanacha ekan, 4-chi bolasi ekan. Sigirni holatlari. Mana u buzovchasini holati mana. Yo, yo'q. Mana sekin, mana yelillarini ko'rsataylik. Suti qancha bu buni suti? 8 litr boladan tashqari. Bir sutka. Ha, 24 soatga 8 litr sut beradi deydi. Ettalab kech deydi. Mana buni bahosini endi nech pul aytyapsiz? 5 million deyman, 14 million deyman. 10 million 200 bozor so'rab turibdi ekan.
Aytilishi 15 milyon aytilyapti ekan. 10 milyondan 10 milyon 200dan bo'lsa sotasiz. Bir 11 millionla bo'lsa sotasiz. Sotaman deyapti mana. 94lik 293 31 68. Mana shu aytilgan nomerga akamizga aloqaga chiqsanglar, mabodo bozordan qaytib qolsa, aloqaga chiqaverasizlar. G'uzorni mol ekan akalar. Ana 11 million bo'lsa, 11 milliondan o'tsa beraman deydi. Yaxshi sigir. 10 bola. 9.5 so'rayapti. 10 bo'lsa o deyapman. Ha, bozor 9.5 so'rayapti deydi, 10 bo'lsa o deydi. Kimni qayerdan keldi? Toshkentdan keldi. Toshkentlik akokalarimiz mana. Toshkentdan mehmonlarimiz keldi Qashqadaryoga. Mana sigir olgan kelibdi. Kanalimizdagi obunachilarimizga, do'stlarimizga salom aytyapti aka. Shodiy Botir kanal. Shodiy Botir kanal. Sog' bo'lasiz aka. Toshkentdan keldingizmi? Toshkentdan. Toshkent. 5 ni bering. Sog' bo'lasiz. Buna bula soruyaptı 5 milyon yakka uzini. Ona onu mu? 5 milyon onasını. Ha onasını 5 milyon. Ha. Bizler ona bula 9.5 vermeyemiz. Yakka bu sen satamız diyemiz. Yakka bu sen satamız diyemiz. Rasim mi düşündü? Ya bir huzur. Ya bir yok. Şimdi yakın ekağımız uzlar. Dostlar rastya da alır. Ya bir. Lekin bu zorçası uzlara geldi. Bu zorçası uzlara geldi. Sigir ya bir o geldi. Neye karan? Bu sigirlar izi ko'p mu? Izi ko'p. Ha, qayerda moli? Paxtabotdagi. Paxtabotda moli. Yana shunday sigirlardan bo'lsa, to'g'ri beraveras. Ha, to'g'ri. 91lik. 91lik. 217. 217. 4465. 4465. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana shunday yaxshi-yaxshi bo'ladigan sigirlar to'g'ri beraman deyapti akamiz. Bor. Yo'q, yo'q. Bular endi nechinchi qoringa tuqqan bu? 2-chi qoring. 2-chi qoringa tuqqan ekan. Sigirlarga e'tibor beringlar, hurmatli do'stlar. Ikkovi ham udar sigir. Katta yirik sutli sigirlarni chiqaring degan aka-ukalarimiz uchun ko'rsatib o'tyapmiz. Simental. Mana, simental. Bolachasini olati, buqachami? Buqacha narxi. Ha, buni yotgani buqacha ekan, buni surg'och ekan. Bu tikka turgani unisini bo'lasizmi yo buni bo'ladi? Unisini bo'lasiz ekan. Yo, yo'q, zo'r. Ular bahosini necha puldan aytyapsiz? 27dan deydi. 27. 27dan aytilishi ekan. Endi bozor biron nima so'ragandirda? 20, 21 so'raydi. 20, 21. Bunisini 20, bunisini 21 bozor so'rab turibdi deydi. Simental sigirlar, ona bola sigirlar. Yo, bo'lyapti. Yo, bo'lyapti. Savdosi bo'lyapti. 35 million savdosi bo'lib turibdi ekan akalar. Ne, qancha suti bor buning? 9 litr. 9 litr suti bor. Bolachasi yotgan. Ha, mana sutini oqib turganini ham olinglar. Ha, oldin yersin. Mana. Yenilarni olatlar. Gavi yok zor. Kayırdı mı alı bu abi? Parkoza şey. Parkoza ama abi. Gavi. Gittik ya ben ağaydım bunu. Ne yapayım bunu? Kızı kuşlar gel. Ne iç bul bulsa indi biraz indi. En ahır kısa. Ha? 32 milyon bulsa. 32 milyon bulsa biraz. Kızı kuşlar. 32 milyon bulsa sotaman diye. Bu ama. Gavi yok. Bu ama ondan pahasıya sotalmayayım an diye. Kim bilyan bo'lsa mana bolachas. Bir do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga salom aytayapti akamiz. Laglagi mulatib qo'yverasizlar akamizga mana. Bu sizdanmi? Men savdo qilaman. Savdo qilyapsiz. Necha pul so'rayapsiz buni endi? 7 million deyapti, men 6.5 qilaman. Ha, 7 million aytilishi ekan, siz 6.5 so'rayapsiz. Bu baytalmi yo otmi? Baytalcha. G'uzordan kelgan ekan. Ha, g'uzordan kelgan ekan. Gap yo'q, zo'r. Endi xudo xohlasa 200 minglar bitib qolar bir ekan. Ha. Asha akamiz savdo qilib turibdi ekan. Necha pul so'rayapsiz? Men 6.5 qilaman. 6.5 so'rab turibsiz. Ha, egalari necha pul aytyapti? Egalari 7 million deyapti mana ekan. Ha, egalari 7 million so'rab turibdi ekan. Ular necha pul aytyapsiz ular? 6.5dan baho qo'yapsiz. Gap yo'q, zo'r. Mana toychalar. 6.5dan baho qo'yib turibdi ekan akam. Bozor necha pulda so'rayapti bu? 16.5. Uchovini bir joyga 16.5 so'rab turibdi ekan mana. Toychalar mana. 16.5. Hali yoshiga to'lmagan. Yosh toychalar mana. Mana. Mana holatlari mana. Orqadan ko'rinishlari. Bir baho berib qo'yinglar toychalarga. Bularni izi ko'pmi? Tovib beraverasiz. Tovib beraverasiz. Qancha bo'lsa?
Ha? Neşte zor tabi ramandı. Neşte bu se tabi ramandıydı. 90'lık. 666. 64. 64. 73. 73. Aşağı akamız gel okuyacak çıkıyla. Kim ya yaş yaş toy çile kireye bu se. Al okuyacak uğraş. Hande bu se tabi uğraş. Ya abi o zor. Ha. Hacı Rusya'da ya akı ukalarımızı salam et ya takamız. Salam abi salam abi. Sağ ol asla ki. Bozoruz versin. Ol. Bu yoşkan de bu abi ne? 200 otken. 200 otken otken egen bana. Bu baytalça mı diyeyim bana? Baytalça. 200 otken otken baytal bana oğlatla abi. Hanım ne iş kule et ya bu hasım? 12 milyon ayetilişi bozor ne iş kule soruyor? Bozor 8 yarım. Bozor 8 yarım sorup tuttuk ya bana. Zor egen holatlar ya bu tikke egen. Hayırdır mı oğlu bu? Nişan. Nişandı mı oğlu? 94'lik. 94'lik? 423. Neçi? 423. 423. 0392. 0392. Akamız gel okuya çıkıyor aslında. Akala. Nişandı mı oğlu iken? Akamız gel okuya çıksayla. Ben şu numaralarla. Top bir aman diye yaptı. 82. İki onu bir joyga 14 milyon sorab turibdi ekan bozor. Akam sorab turibdi 14 milyon. Bundan kichkina qoldi. Yoshi to'lmagan hali. 7.5 milyon. Ha, tish buzgan ekanman. Bozor nechmi so'rayapti buni? 17 milyon. Bozor 17 milyon sorab turibdi ekanman. Tish buzgan buqa. Holatlar. Dur. Bozoringiz bersin. Ha bu sarig'i. Sarig'i. Bu ham tish buzgan mı aka? Hal tish buzmay, kuray tushini buzmagan ekan hali. Yosh buzov. Bozor nechmi so'rayapti? 16.5. 16.5 so'rab turibdi deydi. Egasi mana. Holatlar. Laglagi mulat qo'yrasizlar. Boqilgan buqalar. Tish buzmagan ha hali. Buzganmiz. Ha, tish buzgan ekan mana. Buqani bir baho berib qo'yinglar buqaga. Tish buzgan. Buni bozor nechmi so'rayapti? 15.5. Bozor 15.5 so'rab turibdi ekan. Holatlari narxlar bilan tanishib olaverasizlar. Boqilgan buqalar. Oldidan ko'rinishlar mana. Bu yon boshdan ko'rinish. Bir baho berib qo'yinglar. Ha, shu balandliklari ham shu 1.40 dan o'tadi akalar. Bozor nechmi so'rayapti aka? 18. 18. Bozor 18 so'rab turibdi deydi dehqon akamiz. Mana. Bir baho berib qo'yinglar akalar buqaga. Qayerdan olib bu? Uzardı mı oğlum? 88'lik. 88'lik. 310. 310. 0047. 0047. İsminiz ne oldu? Giyos. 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 Giyos ekağımızda alakaya çıkıyla. Ben kuddan şimdi bukalardı izli göbeken. 10'da 15'de bukam var dedi. Uyda dedi. Hasta bakalarımız alakaya çıkıyorsa. Ben bu yam şu giyos ekağımızdaki iken. Ben bu yam. Bana. Ben şu bukalar hamması şu bitti ekağımızdaki ben. Hammamizga shunday buqala boqish nasib qilsin deganlar, laklar gumulat qo'yrasizlar do'stlar. Mana buqani holatlari. Hali tish buzmagan buva. Hali tish buzmagan. Zo'r, gap yo'q. Nechi pul aytyapsiz? Ha. Bahosi nechi pul aytyapsiz? 30 million kami bor. Bozor nechi pul so'rar? 48. Nechi pul? 48. Ha, nechtasi? 2tasi. Yerdan bittasi bor. Ikkitasini bir joyga 48 million so'm bozor so'rab turibdi deydi. Mana. Buqani holatlari. Qo'y qizilmi? Ha. Aka qaysi kanaldan chiqdi? Shodiy Botir kanali. Mana orqalar, ko'rinishlar. Ikkoni bir joyga 48 million. Ha, ikkoni bir joyga 48 million so'rab turibdi ekan bozor. Zo'r. Gap yo'q. Boqilgan buqalar, yemlangan buqalar oldida yuribmiz. Buqalar endi udarlar chiqdi akalar. Taglagi mulat qo'yrasizlar. Tomosha qilib olaverasizlar. 15 aytilyapti ekan, 13 ga yo'q ekan. Tishimizga bo'lamiz. Ha, kurak tushini buzmagan. Ha. Hali buzoq ekan, kurak tushini buzmagan. Nechi pulga yo'q dedingiz? 13 ga. 13 millionga yo'q emish akalar. Sotilib berilmadi 13 millionga. Bu tish buzganmi bu? Tish buzgan. Bozor nechmi so'rayapti? 22. 22? Bozor 22 so'rab turibdi ekan mana. Tish buzgan buqa. Holatlariga e'tibor beraveringlar. Zo'r. Boqilgan buqalar.
Ammas boqilgan buqalar bu. Berdi ham. Mana berdi ham buqa bo'lgan. Bu tish buzganmi bu? Uzoq shalta. Hal tish buzmagan. Qaysi? Mana ovi. Uzoq shalta. Hal tish buzmagan, buzoq shalta deydi. Mana. Tish buzmagan. Nima deparasan? Sizga to'g'ri yetsam, o'rishni yaptsa 2.5 dinaymi? Qimmat bo'ladi. Arada. 1 bo'ladi. Mana. Tushamsar suravering morga qara. 20.5. Agar bozor endi eng baland nechta so'rasiz? 22 gacha so'ra. 22 gacha bozor so'rab turibdi deydi, eng balani deydi. Mana shu buqa, tish buzmagan hali yosh buqa. 20 tortilganmi bu? Tortilganmi? Yo'q, yo'q. Tortilmagan. Zo'r gap yo'q. Qayerda mana bu? Arabxonami. Arabxonami. Laklar gumulat qo'yaverasizlar, hammamizga mana shunday buqalar boqish nasib qilsin. Zo'r. Ovoz qildik.